Aka, eng baland qanchadan sakragansiz? 4,5 ming. 4,5 ming. Bugun qanchadan sakraysiz hozir? 3000. Bugungisi 3000 belgilangan. Mashg'ulotga qarabda. Ha, mashg'ulot tartibiga qarab. Mashg'ulot. Aka, mana bu qishda, sovuqda, kechalari sakraladi. Qiyin emasmi? Oson ishni o'zi yo'q, uka. Aka, yana bitta ma'lumot eshitdim, siz qaysi точка ni belgilasa, o'sha точка ga qo'nib berar ekansiz, shunaqami? Albatta, tajriba, 25 yillik tajribaga ega parashyutist. Hozir biz ham qayergadir belgi qo'ysa, shu yerga qo'nib bera olasizmi? Albatta, sinab ko'rishing mumkin. So'z isboti bilan. Xohlagan nuqtangga qo'nib beraman dedilar hozir Bunyod akam. Biz qo'ygan nuqta mana shu. Mana buni kelyapti qahramonimiz. O! Vo! E, чётко. Tangani urib tushirdingiz mana. O, yana kelyapti. O. Qara. Aka, Inson havo desant qo'shinlar Besh. 24 soat sinovga tayyor. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, haqiqatan qo'ndilar. Aka haqiqatan so'zini ustidan chiqdi. Akani mahorati bitta like arziydimi? Bosib qo'yinglar. Arziydi, arziydi.